U birovga nikoh qilinadi, keyin qayta olishi mumkin. Turmushga chiqqandan keyin yaxshi yashaymanda, qonasiga quloq solganday qayriniga quloq solsa, hayotim majnun o'tadi. Muhabbat opa, siz dunyo qarashingiz. Men bari o'sha gapimda qolaman. Men yolg'iz yashash xohlayman deysa, men hech narsa deya olmasdim. Какой он должен быть? У меня очень высокие требования. Вай, худо, бошланды. Мен 18-й ёш. 18 яшар кызча балону оқи. Говорят же то, что любовь с первого взгляда существует. Хар битта кайнана от кызып кой дарс берген кыз экен. А пельмени? Умею покупать и варить. Я не буду с свекровкой жить. Азизлер, урду худо деген мана шу жойи болады. Юлярлы чин боку шипермейд, тодалемейд. Катте катте. Toshlar o'qirdi chiqin. Xotinni oldida o'ralib yursa, odam mayliga bo'lib qoladi erkak kishi. Sentyabrda yechib qo'ygan ko'ylagim 3 oydan beri yuvilishsiz. Meni odam o'zining ishini hamisha bilib qilgan. Ha. Bunday qilish mumkin emas. Ishonmayman. Shu bitta ikkita onalik makrizni ishlata olmadingiz, Monaxon? Так далее. Масло в огонь прям сильно подливает. Man ketay, to'xtamurod aka, iltimos. Man ketay. Yo'q, o'tiringlar. Hozir ko'ndiramiz. Dedim bolani qattan top beraman. Eng mayda tuyulgan qaynona va kelin munosabatlari aslida atomdan ham kuchlidir. Uyga kirsa xotin chaqadi. Xotin chaqadi? Tashqariga chiqsa oyna chaqadi. Men deb osmonga uchib keladigan qizlar o'tirgandan keyin uchalamizni chig'irimizdan o'tib, qaynona bilan yashayman deb turishadi-da. Kelishdiga qaynona bilan yashaysizmi? Bo'ldi. Yashayman dedi. Assalomu alaykum. Hayotga qanday munosabatda bo'lsangiz, u ham sizga xuddi mana shunday javob qaytarar ekan. Bormisiz, omonmisiz, qadrlilarimiz? Biz Yor-yor dastur ijodkorlari O'zbekistonimizda mustahkam oila qurish yo'lida o'z faoliyatimizni boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Bir-biringizga mehr-oqibatda bo'linglar doim. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Dasturimizni boshlashdan oldin hamkorlarimizni mamnuniyat bilan eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek, studiyamizga ajoyib ko'rk bag'ishlashda bizga yaqindan yordam bergan Vertera kompaniyasiga, ajoyib mebellar bilan jihozlashda yaqindan yordam berganligi uchun Mudo konseptga va albatta Bolidam liboslar do'koniga-yu, ko'rinish uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayev va minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Jon Normatov 35 yoshda Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Bir nafar qiz farzandi bor. To'y hashamlarida karnay surnay chaladi. Qo'shimcha daromad sifatida qassobchilik bilan ham shug'ullanadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oliy ma'lumotli, hamshiralikdan xabardor, ota-onasiga mehribon inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Murodingizga yetmabsiz-ku endi. Bu yoqqa qanaqa bo'ldi? 701 sonlida yo'l bo'ldi. Keyin uni uyimga olib ketdim. Zaks qildim. 3 oy yaxshi yashadik. Zaks bo'lgandan keyin qilig'i chiqishni boshladi. Qilig'i qanaqa? Ovqat har kun qilgan yetgan ovqatni kosalar yuvmaydi. 3 oydan keyin shunaqa boshlandi. 3 oydan keyin boshlandi. 3 oygacha yuvib turdimi? 3 oygacha qildi. Ha. Dishlar vardi yuvgan, hamma joy joy deydi. Zaks qilingandan keyin o'zi reska o'zgarish boshladi. To'xtamasiga. Uylarni chi boku shipirmaydi, tozalamaydi. Katta-katta toshlar o'qirdi chiqin. Tosh? Tosh. Nima qiladi tosh? Ayta, nima qilasam uni dedim. Odam yotardi-ku dedim. Salafan bormi, musul bormi, soch bormi, gilam telin chiqdi sizdan. Onaga bir farq bo'ldi. Bolamga qaramadi. Bola o'zingizni birinchi qatlamdi. O'sha o'zimda qolgan bitta farzandim dedi. Uni bolasini olib keldim, maktabiga joyladim. Vaqt kelsa dedi, qayruga qalangi qasan qilaman dedi, elga tegdimman deyapti. Uni bolasini boqmagan ekanman. Avval o'ylangansiz-da, to'g'rimi? Uylanganman. O'sha undan bitta farzandim qolgan. Ajralmadingiz u xotin bilan? Birinchisi bilan? Qo'lini zaksim bilan kesilganman. Bitta-bitta farzandim bo'lib berilgan edi. Bo'lib olgansizlar bolalar. Ha, qo'lini qiz bo'lingan edi. Bitta o'zimda 3 almash qizim qolgan. Bel to'rga kiradi endi. 17 fevralda to'rga kiradi. Qizimga to'g'risi kil bosib boshqa qo'yibdi. Hali ham xudoga shukr, onam bor, rahmat. Shular qara yuribdi. Endi hozir mana to'yga chiqaman, qanasunida to'yga chiqaman-da. Tozagina kiyib yursam, sentyabrda yechib qo'ygan ko'ylagim 3 oydan beri yuvilishsiz. To'qatlik edi u ayol. U Qashqadaryoning Otchopar qishlog'idan. Keyin uni shariy nikohda uylangandiz-a? Shariy qildik, qonuniy zaks qildik. Zaks ham qildingiz. Ha, men mayga chiqqanda qonuniy zaks qilaman dedimmi, va'da berganmanmi? Va'damni tutib turdim. Ha.
Qilasan bu o'z bolam dedi, qabul qilaman dedimmi? Qildim men, bola, hamma va'damda turdim men. Xudoga shukr, men o'zim hisobchilik qilaman, ishlayman. Vaqtgacha grijja bo'lib 6 oy mixlanib qoldim, uyda yotolmay qoldim. Joyda turolmayman, o'tirdim, turolmay qoldim. Menga dedi, sog'lom erkak kerak dedi. Xo'p, to'xtab turing. Qani Marziyaxon telefoni bor-a? Bor, uni akasiniki bor. Nechi telefoni? Hozir ajrashib ketdimi? Men qayda bo'ldim? Javobini berdim men. Ajrashdi lekin. Yo'q, men javobini berdim. Men kema dedim. Onam ham qabul qilmadi, otam ham qabul qilmadi. Yo, zaksdan o'tkazdingizmi? Zaksimni kelsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Solingiz yaxshimi? Asadillamisiz? Shunday ya. Asadillam Martiyatga ukalari siz-a? Shunday, shunday ya. Nima bo'ldi? Mana bu Murodjon bilan Marziyalarning turmushi nima bo'ldi? Kechlasa bo'lgan. Yo, opam zangi mehmon bo'lib kelgan. Shu gap. Qani Marziyaning o'zi? Men ishga. Siz ishdamisiz? Bular orasida tortishma qolgan ekan-ku. Bu Murodjonga qaramagan ekan, na ko'ylagiga, na ustiboshiga. Umuman faqat haqorat qilar ekan, boshqa qilar ekan. Zaksni kutibdi-da, zaksdan o'tgandan keyin ajrashib ketibmish. U bo'lmagan voqea. U Murod akani o'zi bir injirakan. Yomonlashamas. Meni opam o'zining ishini hamisha bilib qilgan. Bunday qilish mumkin emas. Men ishonmayman. O'zim dizaligimizga opamni mehmon bo'lib borib kelmayli deb 20 kun yursin deb aytayotdi menga. Men aytdim, 20 kun yurmaydi dedim. O'sha pulini oladi-da qaytib ketadi 3 kun turib dedim. Mehmon hurmatda 3 kun dedim. To'g'ri. Yo'q dedi, 20 kun yuraversin dedi. 20 kun bo'lmasa, 3 kun o'tmasa telefon qilib tez kelsin. Ajrashaman, unday, munday, nima sabab bo'ldi desam, aytadi, meni kuyuklarimni yuvmadi deydi. Uyimizni yig'ishtirmadi deydi. Opamdan so'rasam, shundaymi desam, hayron. Shunday qilyapmanku men deydi. Kim aytdi u gapni dedi, men shunday shunday porcham aytyapti, shunday deyapti dedim. Tushunarli. Xo'p, bo'lmasam sizga rahmat. Agar Marziyani o'zi tutmayaptimi telefon? Ishlatmaydi, yo'q. Ishlatmaydimi? Ha, mayli, xo'p, sog' bo'ling. Mayli. Endi bitta narsa, To'xtamurod aka. Hamma ishni qilib bir kun qilmasa xotinga javob berish kerakmi? Yo'q, Murodjon, bu birinchi marta uylanishingiz emas. Bitta xotin bilan yashadingiz. Ikkinchisini oldingiz. Har holda bolasi bilan kepti, bolangizga qaragandir. Bitta ko'ynak yuvmadi, bitta supurmadi deb xotin ajramaydi. De, uylanish oson bo'lib. O'ylang. O'min opa, bunday gap. Men qari pensioner onam-ku, o'zi qiyirdi shu ishlarni. Mahallani men chaqirdim. Deya kelar, guvoh bo'ladi. Holat ko'rdi. Mani uyimga bir inson kelib, mehmon bo'lib kelyapti-da. U ko'rib turib, bu nima hol debdi. Bir marta kirgan joyingizga hozir kirdim-da. Tozagina turibdi-da. Keyin qaytib deydi, to'xtamang, joy zo'riga bilgan bir marta mehmon bo'lib kelar. Bir kirgan odam ikkinchi qayt kirmagan qo'l. O'zingiz ham gapingiz ko'p ekan, Murodjon. Mana uyda onangizni otangiz bilan yashashadimi hozir ham? Kim? Otangiz bilan onangiz? Otangiz bormi? Bor, ha, xudo bo'lsin. Birga yashashadimi? Ha, birga yashashadi. Biror marta urushmaganmi ushlar? Yo'q, endi urushgan. Urushgani bilan nega asosini qilaverib turib o'qdi? Bo'yniga qo'ydi. Onangizning ismlari nima? Inoyat. Inoyat opa. Ayni damda dasturimizni tomosha qilayotgandirsiz, onaxon. Hayotda nimalar bo'lmaydi-yu, kimlar nimalar qilmaydi? Endi sizni o'zingiz ham masalan urushgansiz, boshqa qilgansiz. Shu bitta ikkita onalik makrizni ishlata olmadingizmi, onaxon? Mana siz kelinizni yaxshisini oshirib, yomonini yashirib qilganmisiz? Nima qilasiz? Haligacha qilasiz. To'xtamurod aka eshitgansiz-a? Necha marta bo'lib masalan shu kelinizni urushgan bo'lsangiz, Rana opam tarafini olgan. Bo'lgan shunaqa voqealar. Chunki aqlli qaynona kibor baribir oilasini xaspo'shlab turadi. El yurtga qo'ni qo'shniga sirini chiqarmaydi. Sirini olib chiqmaydi. Va eng aqlli qaynona bor ket deydi o'g'liga. O'zining o'g'liga bor ket, chiqib ket deydi. Kelinim yoqmayaptimi? Bor chiqib ket. O'g'il qaytib keladi. Men deydi, shu kelinim bilan yashayman deydi. Keyin o'g'li chiqib ketgandan keyin qayoqqa ketadi? O'zining uyi o'zining ota-onasi. Bir aylanib qaytib keladi yana. Kelinga aytadi, tilingizni tiyib o'tiring deydi. Men birinchi galga sinab qoldim deydi. Shunaqa ishlatmaysizlarmi qaynonajonlar, o'zim o'rgilaysizlardan. Bu nima holat? Masalan, erkak kishi-ku. Erkak kishi. Ko'chaning odami. To'ppa-to'g'ri.
خاطر نالدی اورال جورته اورال جورته آدم میده گپ بکلاد دیگه میده گپ بکلاد دیمی سنده که حبوبم بوش پیت کوب بگم کندوس کنم ویده اشو اشو مثلا یکی اثبات ده من ویده بکلانده ویده بگم پیتم دم که هیچ کیم که سوال بیارمیم ایال لگه ایال لگه هیچ که من سوالم یا ایچی من یا ارالش میمن اولا اوقات وقت دخت که آده اولیسان اوز وقت دستر آده ویگی خراب آده بلسی خراب آده باقچه دامب که آده باقچه آور آده من نمی خلیم ارالش بلیمگن ایچی میگه باشکه خمانی من خول سپر مستم باشکنه اگر اوقات خمستم کیم دزمان لمستم این همیه اوزم ایچی میخواد یورو من خول دیشم بسه سیکن من پلان جایگه توگی کتتم یابستان چیکه بالانچ خویسوی بیرون دو تخصص خوی بیرون من سعی چندم تا که لمان کردم من سعی چندم اولار یاشه میگم من بهت عایبم بکو بهت عایبم من اشون شن صندو اولنگارم هت عایبم بود میان واد من اشون اصلا چکانی چون اوزم دو نامم دو آقلاب چکیده دیپم وای خدا یه تا خالق تو آورده تا از بالان دو آب دم من اشون ما یه لگ چکب ترب باخ مات دیگه اینچون می اوزم من اشیر کلیب نامم دو آقلاب چکیده چون من بیاید اولان من باشه کلمان تو کیان جوی من مراجعان اوکی جانم هر بیت ایال چه اوز بلند وقت نواست ناب کرده ده ایال خود ایرکه لده هر دست قرقنگ بر فیض بولسه ایال دیم خودش نقبولد بلیب بوی خواست شو ایال نسیز اگر جونتی یه باسه از بطون مرگ بخصیز بول پالشیز هم ممکن چونکی اوش کوز یاشیز گا آستانستن چقید کن چاق ده تام کتده ما اشاره اوش اویدن وقت کتده ده من همچه برای شکر ترگم مخواهد پیزم جده 100% یخشه ایمست من 100% یخشمسیز همه یا دکتر مراک 100% یخشمسیز همه ده بارو که چون دیزم سکسان سکسان گمی شام بایمز دیدی همه نو آیلسه ده بار بانم دیدی بارو که مخصمسیز بولده چون دیزم هر بیت ده بختلی کورنگن آدم ده بختسیز تمالاره جده کب هر بیت ده بختسیز کورنگن آدم ده بختلاره کب مراد جان اوکی جانم ایشانیم من تو اصلا تیپ مستگه سید یومان آدم مستز اوکی جانم هیچ قیسمز 100% یخش آدملر مستمز هیچ من مثلا آرناموز چونم اکینچسی بلند تینچ یشش کرگه ده کلشتیگ من یا حالا هم بازی کیچماس لیک کیچماس یا اوکی اصلا بر یخشی گرد تو برای نگه قیش خالتم کشته ده یا قیسه ایچی آیلگه آیلن قالب یک آیلده قالب یا من دایده او بلوگه نگاه قل نده کین خیطه آلش میکن باشقه نرسه خوامه سیز این ده کتا گپ ایتو واردیز ما بومه ایتین ده خلق قلب گپ رسنه من چون میمه اومو من اوشه سوزه اشلتکن ارکن ما ارکیده میمه برید سگم شو گپ ایت کامه دیز یک برید سگم اکین سگه اشلت دیز امکانسیز اشنه قلگن و اوشه قیت میدگن گپ نه ایتو بولگن بولده واترگان کمانه واترگان اخته چخته کتی bo'lmasam hozir biz kelinlikka nomzodlarimizni chaqiramiz bu sizga tegishli emas yo'q shunaqa bo'ladimi shunaqa bo'ladi bo'ldi azizlar demak Murodjon o'zini oqlash uchun kelgan ekan yor-yor dasturiga va siz uning hikoyasini tingladingiz bilmadim sizlarni lekin meni qon bosimim ko'tarilib ketdi aslida o'sha gapimda qolaman dunyoda 100% yaxshi odamni o'zi yo'q uni yaxshi qiladigan oilada yoki er bo'ladi yoki xotin bo'ladi va qaynona bo'ladi o'sha oilada agarda oilani ipi kimni qo'lida bo'lsa Aziz qaynonajonlar, oilani mustahkamligi borasida hamisha biz sizga ishonganmiz. Inobada pajon, bu borada yana sizga ishonamiz. Murodjonning oilasiga salgina jiddiyroq qarayish degan umiddamiz. Hozircha esa Murodjonning masalasini ochiq qoldiramiz baribir, chunki hali nima bo'lgani to'xtamga kelinmadi. Biz esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat keling. Камила Музробекова 19 yoshda Toshkent shahrida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda aktrisa va model bo'lib faoliyat yuritadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i hayotda o'z maqsadiga ega, o'qimishli, oliy ma'lumotli, chiroyli biznesmen inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Камилахон. Otangiz o'zbekmi? Папа миссис. Половина русский, половина узбек, да? Турк с узбеком. Турк, да. А мама? Мама русская. Русская, да. Хорошо. В каком районе Ташкенте живете? В Миробадском районе. В Миробадском? Да. Единственная дочь? Нет, у меня есть братик. Братик есть? Маленький? Маленький, ему 2 годика. Родители уже 19 лет живут вместе в счастливом браке. Вот я когда смотрю на своих родителей, я понимаю то, что...
это счастливая семья, к которой я стремлюсь в будущем. Меня мама рано родила. Она 18 замуж вышла. 19 меня родила. Порой я поражаюсь. Сейчас вот мне 18, я удивляюсь, потому что как могла моя мама выйти 18? Допустим, я сейчас себя представляю. И как бы все равно как бы я ответственно подхожу к выбору своего будущего мужа. Какой он должен быть? У меня очень высокие требования. Ой, худого башлянда. Я тот человек, который постоянно идет к развитию. То есть я люблю личностный рост. Я очень трудолюбивая, я карьеристка. То есть каждый день проходит так, что я развиваюсь. У меня нет ни того, нет то, что я просто сижу дома и ничего не делаю. То есть я стремлюсь к тому, чтобы каждый день усовершенствоваться как личность и быть лучше с каждым днем. Да, ты у нас умничка. Ну, сейчас вы модель-актриса. А, да, я модель-актриса, получается, но скажу одно, то, что мне есть еще куда расти, есть куда стремиться, так что у меня нет такого, то, что вот, например, наступит день, и я могу себе сказать, вот, типа, я самая такая крутая, самая лучшая. У меня нет такого. Всегда я нахожу в себе минусы и плюсы, потому что, когда человек видит в себе минусы, в его голове, в его мышлении есть такой стереотип, что ему будет как бы больше куда расти. То есть он должен стремиться всегда к большему, независимо от того, какой у него уровень. Профессия родителей? Получилось так, что когда мама вышла замуж за моего отца, он запрещал ей работать. Она. Он даже ей запретил поступить в институт. Да. То есть он был настолько ревнивый, то что он сказал маме, то что ты будешь сидеть дома, а я буду работать. Да. А у папы... Мама согласилась на это. Мама согласилась на это, но в какой-то степени я поняла ее позицию какое-то время. Если муж скажет, ты не будешь работать, подчинится ты? Нет, я не подчинюсь. Она не подчинилась. Потому что... Мурадян. Если он скажет, сиди дома, ты говоришь, нет. Он скажет, я буду сидеть дома. Что скажешь? Ну, для меня это странно, потому что я считаю, в отношениях, в семье должны трудиться все 50 на 50, потому что я считаю, что у мужчины и у женщины права, они полностью равны. То есть нет такого, что у мужчины больше прав, чем у женщины. Камила, смотри, мама подчинилась отцу и не стала работать, и ты появилась на свет. А если бы мама, как ты, я выбрала вот свою профессию, я не хочу, я вот буду работать. Была бы ты? Возможно, была бы, но через какое-то время. Но я еще раз повторяюсь, то есть я увидела на примере своей мамы то, что изначально она как бы подчинилась, но спустя время она поняла то, что когда женщина сидит в четырех стенах, то есть у нее она нет не хобби, у нее нет увлечения, она становится, грубо говоря, потом скучной. Потом она пошла на работу. Потом она пошла развиваться, она пошла пробовать себя дальше, изучать языки, пробовать себя в разных направлениях. Сейчас мама тоже работает, отец тоже работает. Да. Выйдешь замуж, у тебя появится ребенок, ты вынуждена будешь дома сидеть. Эта нянечка все равно не будет смотреть, как мать. Понимаешь? Ну, с этим я полностью согласна. И где-то 3 года ты будешь сидеть с ребенком. Вот тут уже карьера, не карьера. Первое место занимает кто? Ребенок. Семья. Семья. Ну, можно, кстати, обойти этот путь. Сначала построить себе карьеру. В какой-то степени все равно одно дело надоедает. Вот, к примеру, когда человек достигает определенного пути в своей карьере, он уже думает, задумывается о семье, о детях. Тогда уже можно подумать. Вот сейчас 19-18 лет, ты уже подумала о семье. К нам пришла. Молодец. Харбита кайнана от кузу кой дашбер деген кыз экен. Ну, я подумала, вдруг повезет. Правильно. Говорят же то, что любовь с первого взгляда существует. Вот чё. Повезет. Хав, Камилочка, во сколько ты хочешь выйти замуж? Если вот прям взять по стандартному его, как я планирую, нет определенной цифры возраста. Есть... Цель есть план, то есть сначала я буду развиваться как личность, потому что, чтобы построить правильную и здоровую семью, нужно быть как личность полностью полноценной и психологически здоровой. То есть мы должны, когда мы рождаем детей, мы должны дать им какой-то опыт, чтобы они росли тоже развитыми и умными. В Узбекистане вот все выходят рано замуж, но
как я посмотрела по статистике в Европе, женщины... После 30. Да, потому что они выстраивают карьеру. Они становятся самодостаточными и независимыми. Хоп, Камиля Хуан, узбекчен была смысла? Ха, озгина. Озгина? Да, да. Ага. У меня все равно акцент сильный на узбекском, потому что я выросла в русскоязычной семье. Я хочу услышать вот этот акцент. Ну-ка. Ассаламу алейкум, миник, исмим Камила. А готовить ты умеешь? Да. Открыто, честно. Вот если честно взять, если я захочу, то я приготовлю. Вот если так. Захочешь. Да. Если, ну, допустим, меня мама, если меня мама или... Ага, шуха келлингу са, нет, я сегодня не захочу, да бутур собой, да? Джихам дитя гиштим бугепна тетсма? Кет, кет, адама, хуже или клышке, хаккингиз йог. Барекет обкур. Олыш мэн, койн. Бреки кун тинч турайли. Ахар бунге канда калипчида болады, хамамыз кеп кетте адам босек. Yoshligimizda shunga o'rganganmiz. Topgan tutganimiz o'rtada. Siz ham ko'nikib ketasiz. Ulsam ham ko'nikmayman. Ayniqsa mamlakat rais-raislik qilgan kolxozda sirayam yashamayman. Нет, не так это работает. Нет, бывает же у вас, когда настроение есть, когда вдохновление есть готовить, или когда мама с любовью попросит. Ну вот это такой муж попадется, каждый сказка. День скажет готовь. Вот такой муж попадется. Камила, пожалуйста, что-нибудь вкусное свари. Нет, сварю супчик. Не, пожалуйста, у меня супчик? Сегодня нет настроения. Супчик она сварит. Ну, кушаешь каждый день? Каждый ну, конечно. Буду готовить всему свое время. Что умеешь? Пельмени умеешь? А пельмени умею покупать и варить. Хайнана зямча. Азизлар, урду худо дегер мана шуджой болады. Агар Камила гохшиган битта келан кылсыз, qaynana joylar aytib qo'yay. Kelin bolam, bugun nima pishirib qo'yay deb o'tiraverasiz, boshqa ish yo'q. Qarang, hozir universitetga ketyapman. U yerdan sartaroshxonaga boraman, keyin tirnog'imni bo'yataman. U yerdan chiqib, butunlay qaytib kelmagan. Nima dediz? Agar bilganimda edi, shu kunlar boshimga tushdi. Tilingizni tiyib yuring, bo'lmasa battar bo'ladi. Men kelgunimcha uyni yig'ishtirib qo'ying. Mehmon kelganda qorangizni ko'rsatmang, oshxonada cheking. Hamma yo sasib tutun bosib ketdi. Eshitaman, komandir. Hoy, xotin, kulmang. Agar men kuladigan bo'lsam, xolingizga voy bo'ladi, sevda emasman sizga, tushundingiz? Oh, sevda, sevda. Oh, vaqtingizni qora kunlaringizga olib qo'ying. Voy, qandoq qilay, shurimga shorva to'kildi. Qaynanasi uch kundan keyin qaynog'asinikiga ketadi, qaytib keling. Qaynog'asi bo'lsa, ana aytadi-yu, oh, yengil kavaleriya deydi-yu. Xuddi shunaqa bo'ladi. Yengil kavaleriya emas. Lekin-chi, Kamiladagi hayotga bo'lgan qarashi, prinsiplari yaxshi. Va o'zini hurmat qilish menga juda ham yoqdi. Bilasizmi? Aslida, aslida inson o'zini hurmat qilsa, yaxshi ko'rsa boshqalarni ham o'zini sevsa, boshqalarni sevadi. Kamila, vot, siz turmushga chiqdingiz, bozorga chiqib, bozor qilib kelishingiz kerak. Bilasizmi bozor qilishni? На базар пойти? Да, да. Мы умеешь торговаться? Да, я домой базар сама делаю. Ой, молодец. Мария, яхше, яхше. Ну, можешь торговать. Знаю, сколько хлеб, знаю, сколько лук стоит. Да, она стоит. Тесто кататься можешь? Да, конечно. Манты, лагман? Да, да. Умеешь? Сам все делать? Ну, честно, я покупаю тесто. Просто его и леплю. Так легче, согласитесь. Так легче, да. Наши невесты тоже так делают. Майленда. Турмуш ортағы яхш көрады. Да. Леки қайнынаги йоқмады. Хотаринге айттады, Камилага дады, башыға румал орасын дады, супыргын алып хаулы сыпырсын дады. Ти будешь пать метод? Ну, я не буду свекровкой жить. Я хочу отдельно жить. Выйдешь замуж, через год у тебя родится ребенок. Что будешь ты делать с ним? С ребенком? Если нет свекровки. Надо его купать, надо его пеленать. А ты ничего не умеешь. А свекровка все бы сделала. Ну, можно у своей мамы спросить советов подобрать. А почему своей маме? Что, свекровка не моя, не твоя мама? Понимаешь, свекровка нужна. Ну, есть и плохие свекровки, есть и хорошие. Есть, которые масло в огонь подливают. Ну вот сколько моих подружек вышло замуж, да? Вот они мне рассказывают то, что им свекровь масло в огонь, типа, подливает. Когда, например, муж на нее тратится, свекровь такая, в смысле, почему ты на нее тратишься, ты не обязан и так далее. Масло в огонь прям сильно подливает. Так не должно быть, я считаю.
правильно соотносится. Должно быть это все... Это не все такие. Ты неправильно думаешь, Джон. От кого слышала у всех так? Так от что кого ты слышишь, у меня вот такое мнение сложилось. Плохую сторону ты слышишь, Джон. Да, ты положительную сторону да. смотри. Вот тебе понравится, если ты, у тебя вырастет сын, ему будет 19-20 лет, он хорошо зарабатывает. И он женился. Берет и от тебя скрывает, и все дает своей жене. Понравится Нет, тебе? Нет, ну не то, что скрывает. Можно им помогать одновременно своей маме и жить отдельно со своей семьей. Делать продукты, Может, делать базар. Может, твоим подружкам это не нравится, то, что он матери что-то там делает. Ревнует. Да у всех ревность друг к да, другу вообще. Вот, это нехорошо. Мать растет ребенка для того, чтобы в старости лет этот ребенок помог. Да, правильно. Появляется женщина, извини, вроде тебя, ну ты хорошая. Он и не твой, он мой. Он мой. Все. Вот. Ну, конечно, ревность. Смотрит будет, телевизор. Если с матерью. Представляешь, ты когда-то ты тоже станешь мамой. Да, ты тоже станешь матерью. И жизнь на тебя отвечает так же. Мне бы обидно было. Эң охарда, я фикры озгарды, азизлер. Бзаге, шнаханг учып келешады. Секи гриб тушып калады, камилочка. Надо мечтать о хорошем. Да, надо думать о хорошем. Да. Если будешь думать, думать о хорошем. Плохом, да. И притяну к себе и хорошее. Правильно, вот все. Договорились? Да. Все. Ты хочешь за узбека, да, еще раз спрашиваю в конце? А, честно, я считаю так, что от национальности ничего не зависит. Главное, какой человек внутри, Правильно. Какой у него характер, какие у него принципы, как он двигается по жизни, какие у него планы, какие у него цели. Целеустремленный ли человек, трудолюбивый ли человек. Не лентяй ли он? Не лентяй ли он, правильно? Мурат Джанна, бринчи Муратова кулишни корышим, мазаклап. Амраджон, сингилчез маза қылып гаприяпты, лекен бу халы османада учи беріпті, да? А? Қайнананы қолыға түшсін, а? На узбекском языке кто-нибудь читает дома? На узбекском? Честно, я очень люблю читать книги. Я прочитала много книг. Ага. И думаю, мне на узбекском будет полезно прочитать. Потому что я буду читать и переводить. И так учить узбекский. Это психология, да, получается? Классно. Вот психологию я люблю. Камила Хан, последний вопрос. Что для тебя вот семья? Как ты думаешь, вот увидишь маму, папу, да? Как ты думаешь, что такое семья? Я думаю, что семья – это то гнездо, где есть защита, где есть опора, где есть постоянная поддержка и любовь, главная любовь. Конечно, есть ссоры, конечно, все ругаются, но крепкая та семья, которая через все это проходит и находит компромиссы и мирится. Главное – просто уважать и ценить друг друга, несмотря на все жизненные обстоятельства. Я так молодец. считаю. Молодец, молодец. Кундалигини бер, бешкой бери. Шунда кызлар келеді. Ойлен, нема десеез, битте жауап бер олмайды. Битте савал бері, бұқыны тоқтаты болмайапты. Оны обар бұрчекі тықып қойапмыз, ол саңғы мұнақа болсачы, мұнақа болсачы деп, чықып кетіпті. Қамасыға жауап берепті. Алайтады, форточке топы япты, чықып кетішке. Азизлер, бар бұл оқыш керек. Камила, көрсті оны көресі мұл? Да, я смотрю эту передачу, ага. потому что это классно, когда в Узбекистане есть такие классные люди, которые помогают. Я очень рада. Рахмат, Камила хан. Сау болин, оман болин. Біз әзі кейінге келіккен аузадымызды чақырамыз. Мархамат келін. Шахрузахан Тораханова. 20 яшты екелер. Ташкен шахрыдан кептілер. Тұрмыш ке чықмаген екелер. Ой бекесі. Шахруза Тораханова, 20 yoshda, Toshkent shahrida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan, hozirgi kunda vaqtinchalik ishsiz. Agar o'qishni bilsangiz, mayus ko'zlar ham ibratli kitobdir degan so'zlarni hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i eng asosiysi mas'uliyatli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkent shahrida Shahruza Qatida. Shayxontohur tumani. Shayxontohur tumanidan keldingiz, a? Qayerda o'qiyapsiz? Estradniy sirkovoy kollejni bitirganman. Aha. Hozir uydasiz? Hozir uyda Adajon atelye ochib berganlar. Uyda dizayner bo'lib ishlayapman. Narsa tikasizlar? Oilada nechta farzandsiz? Oilada 3ta farzandmiz. Opam, men, singlim. Opa turmushga chiqqan. Ha, turmushga chiqqan. Ko'changiz yoqadimi sizga? Hech kimga aytmaymiz, to'g'risini aytavering. Да, жүдайым яқшылы. Қочез, яқшы томалар, нема да?
Opam chinalli, mehribonli. Aha. Endi hozir mana pochangizning sifatlarini aytib beryapsiz. Demak, o'zingizga ham xuddi shunday insonni Xudodan so'raysiz, qizim. Ha, so'rayman. Tushunadigan, mehribon. Mana qanaqa bo'lsam, shunaqa qabul qilishini xohlayman. Sizchi uni? Mana shunaqa qabul qilaman. Qanaqa bo'lsa. Aniq gap-a? Aniq. Endi qarang. Siz uni shunday qabul qilyapsiz, u ham sizni qabul qilyapti. Lekin qaynona Amir opamga o'xshagan. Kelin men uchun supurga. Qayerga desam shunday. Men ham bilan yashamayman. Alohida. Alohida yashayman. Man ketay, to'xta bo'lib ketay. Man ketay. Yo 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 yo, o'tiringlar, o'tiringlar. Hozir ko'ndiramiz. Er xotin ikkalaylar yashamoqchisizlar. Eriz kam topadi. Siz umuman uy bekasisiz. Kim boqadi sizlarni? Boshida bilaman qanaqaligini-da erimni. Mani obispechit qilish kerak-ku boshidan. Men o'zim uyimdan boshqa xonadonga kelin bo'lib boryapman. Bu yerdagi oyim, adam, oilamni tashab boshqa xonadonga qiz bo'lib boryapman. I mana obispechit qilib qo'yish kerak. Siz obispechit qilib qo'yish uchun siz o'shanga yarasha aqlli xotin bo'lishingiz kerak. Endi uni onasini, otasini qabul qilmasangiz uncha. Alohida yashaymiz desangiz. Sizni ota-onangiz qaynona qaynota bilan yashamaganmi? Oyim yashaganlar qaynota. Yashaganlar-da. O'sha ezgan qaynonani. Ezgan qaynona. Endi hozir qiynaganmi? Chiqib yomonlamaydi-ku. To'xtang, yo'q, mayli. Qiynaganmi oyingizni? Yo'q, qiynamaganlar. Qaynona bechora borligini berib, sizlarni ovqatingizni tayyorlab, ishdan kelgancha qarab o'tirib, bola tug'saylar, bolangizga qarab o'tursa. Tayyor, tayyor, dastiyor. Ha, xizmatkor, xizmatkor. Men noto'g'ri tushunaman, ishdan gaplar. Xo'sh, xo'sh. Qaynonam bo'lmasa. Shuni aytaman. Deddon bolani qayerdan topib beraman? Deddondan chiqqan bola bo'lish kerak. Buni otasini, onasini tashab ketadigan erkaklarni biz uncha yaxshi ko'rmaymiz. Uchasiga qilib qo'yibdi. O'n xonali, bitta o'g'li bor, chiroyli bola. Yoqib qolgan juda ham senga. Endi shunday kelin qilaman desang, yo'q, haddingda turaman deysanmi? Yo'q, unda ko'nikib yashayman. Xayriyati? Yo'q, Omina opa, bitta narsa. Mana shunday bir xulosaga kelishni ham shu qaynonalar o'ylab qo'yishsin. Nima uchun bugungi kunda shu hayot o'zgarib, hayot charxpalaga aylanib, hozirgi kelayotgan yoshlar qaynona qaynota bilan turishni xohlamayapti, To'xtamurod aka. Mana masalan biz doim orzu qilganmiz. Sababi uyingizda tayyorgina Omir opa aytganlaridek dastyor. Mana qarang, 7 da ishdan kelyapsiz. Ovqat pishishi kerak. 1 soat pishgan ovqat ovqat emas. Ovqat emas. Kamida 2 soat qaynash kerak. Bitta o'zingiz yashash. Qarmanga aytding, qaynona bo'lsa soat 4 da ovqat sop qo'yadi. Siz kelgunizcha bolam bir ovqatingizni suzib yeng deb kirib ketadi. Nimasi yomon? Tushunadigan qaynona bo'lsa, bu tushunadigan qaynona bo'lsa desa. Ha. Qaynona bir tushunadigan kelin bo'lsa desa. Qaysi biriga quloq soladi endi bechora o'g'li? Mana, ana endi Tohir Malik O'zbekiston xalq yozuvchisining aytgan gapi keldi. Dunyoda eng mayda tuyulgan qaynona va kelin munosabatlari aslida atomdan ham kuchlidir. Qaynona bilan kelin har kuni urushaversa erkak kishi kirgisi keladimi uyga? Kirgisi kelmaydi, qochadi. Kelgisi kelmaydi. Ko'ryapsizmi? Aslida azizlar, mana shu narsaga juda katta e'tibor berish kerak. Uyga kirsa, xotin chaqadi. Xotin chaqadi? Tashqariga chiqsa, oyna chaqadi. U bechara chaqib-chaqib ikki yoq tomondan ado bo'ladi. Shu uchun ham oila ilmida har bir narsaning o'zini o'rni bor. Qaynonalar ham juda endi ipni qattiq tortib yormanglar. Yoshlarni fikri boshqacha. Hozirgi paytda mashinada qilib turadigan bo'lsangiz, sekingramda bo'lishi mumkin-da. O'shanchinam o'ylab, agar harakat qiladigan bo'lsak, yoshlar ham yana intilaveradi, oyjonim bilan yashayman deydi. Mana qarang-da, 15 kunlik umra safarida bo'ldim. Kelinim yig'lab kutib oldi meni. Yolg'ondan yig'lagan ekan-da. Oyjon, sizsiz uyni chirog'i yo'qday bo'lib qoldi dedi. Xo'sh, demak, aldagan ekanman, bugun borib bir imtihon qilaman. Yig'laganingiz qayerdan meni qaytib keldi, oyjon deb yig'lagansiz deyman. Shahruzi shunaqa dedi deyman. Qari bilgani par bilmaydi, qizim. Siz yaxshisiz, olam yaxshi. Siz yomonsiz, olam yomon. Tushundingiz-a? Kelishdiga qayna bilan yashaysizmi? Bo'ldi, yashayman dedi. Allohga shukr. Xudoga shukr. Men bilaman aniq. Har bitta mana men deb osmonga uchib keladigan qizlar o'tirgandan keyin uchalamizni chig'irimizdan o'tib qayna bilan yashayman deb turishadi-da. Bo'lingizga qaraydi, o'zingizga qaraydi. Mashinaga papa. Qaynonaga quloq solish, onaga quloq solish bir xil. Ha, ha, aslida. Agar uyda
onasiga quloq solib o'rgangan qiz bo'lsa, turmushga chiqqandan keyin yaxshi yashaymanda, onasiga quloq solganday qaynonaga quloq solsa, hayoti majnun o'tadi. To'ppa-to'r, 100% qo'shilaman. Yana bitta gap bor. To'xtamurod aka, Amina opa, bu narsaga sizlar ham qo'shilasizlar. Shu onada baribir gap ko'p. Ko'p. Agar hozir Shahruz aytsa-ki, oyi, kim ekansiz? Kelgan sovchilar, ha, bolam? Yakka yolg'iz o'g'il ekan, qaynona qaynatasi endi shu ota-onasi bilan turar ekan desa, yo'q bo'ldi, temayman. Endi qo'shqovoqga bir umr qarab yashamaymiz bolam, buyoqqa. Qani o'tirchi buyoqqa? Men buvingdan yomonlik ko'rdimmi? Yo kelinim mendan yomonlik ko'ryaptimi bolam? Deb agar tushuntirsa, qaynona aslo onang bo'ladi. Men seni vaqtincha boqqan onangman bolam. Aslida asl qaynona qaynona, ayin ona. O, 20 yoshda qaynonangiz bilan 40 yil yashashingiz mumkin. Umri uzoq bo'lsa. Ko'pam. Bugundan ko'p yashashingiz mumkin. Onangiz bilan 20 yoshgacha yashadingiz. Lekin hech qachon o'sha ayolni ona deb qabul qilmasligingiz mumkin. Bir. Yoki muhabbatni keliniga o'xshagan onadan ham a'lo ko'rishingiz mumkin. Bu ikki. O'shaning uchun qaynonani onadek ko'rib ketsangiz, hayotingiz juda chiroyli bo'ladi, bolam. Agar qaynonani o'tirsa, o'poq tursa, supoq qilib, har qadamida bir kir qidirsangiz, hayotingiz bo'lmaydi. Qaynonani onadek ko'rishga harakat qilish kerak. Ona bo'lish qiyin ekan qaynonani. Juda. Men ona bo'laman desangiz ham, ona bo'lolmaysiz. Bitta joyda baribir bir narsa bo'ladi. Lekin ko'ngilga boradigan yo'llar aslida hammasi manzili bitta azizlar. Mehr va muhabbat. Mana shu narsani uddalasak bo'ldi-da, bu ko'p narsa talab qilmaydi. Faqatgina ozgina o'zingizni, shu kibringizni, g'ururingizni yengsangiz bo'ldi oila uchun. Masalan, bizning oilada shunday bo'ldi. Shahruza, men sizga bittagina maslahat qilasiz aytaman. Turmushga chiqqanimga deydi kelinim. Oyjon 8 yil bo'lyapti. O'g'lingizga aytdim kecha kinoga kiraylik deb. Uchta bolali bilan endi kinoga kirish bizaga yarashadimi dedilar. O'g'limni chaqirdim. Keldim. Nima yetishmayapti senga? Puling yo'qmi deb turaymi dedim. Nima deyapsiz oyi dedi. A nimaga kelinimni kinoga taklif qilmaysan desam, uchta bolam bilanmi dedim. Men kimman dedim. Men nimaga qaramayman desam, oyi, qo'ysangizchi, endi men xotinim bilan chiqib ketaman, siz uchta bolaga qarab turasizmi? Nima deganing u dedim. Mani gulday bolamga shu kelinim qarayapti-ku. Mani kirlarimni yuvib, shu ro'zg'orimni qarab turibdimi? Ha, nimaga endi men kelinimga yordam bermasligim kerak? Keyin qarang, shu gap qolib ketdi baribir. Kinoga hali taklif qildimi yo'qmi hali bilmayman. Kelinimga aytdimki, keling biz gap o'ynaymiz dedim. Keldim, chalg'itib qo'ydim. Ha, desam agar istiram chiqib ketdi o'sha kinoga olib kirsin deganlari. Mana ko'ryapsizmi? Ba'zida men nima uchun buni maqtanishcha aytmayapman, azizlar, o'zimni boshimdan kechirganim uchun. Agarda qaynona ham, ha, uchta bola bilan sizga kinoga nima gap bor? O'tiring, uylanish ishini qilingsa bo'ldi. Bo'ldi o'sha bechara kelinni butun orzulari, qalbidagi o'sha narsalari. Bolam, tushundingiz-a? Qop. Yashaysiz qaynona bilan. Lekin bugungi taklif qilingan har ikkala qizimiz bir-biridan aloqa. Bir-biridan aloqa. Baxtli bo'lsin. Va buni dunyo qarashi yoqdi menga bu qizni. Menga ham yoqdi. Oxirda aytmadi. Yo, endi bu meni orzuyim deyish mumkin edi. Qizim har-dari qabayib ketishini ko'rib. Aka, aytish mumkin edi-ku. Muhabbat bu sizning dunyo qarashingiz. Men baribir o'sha gapni qolaman. Men yolg'iz yashab qolayman deysa, men hech narsa deya olmasdim. Xo'p, Shahrizaxon, qarang, Amina opam sizga maslahat qiladi, professor. Ayol matonati. Matonatli bo'ling. Sağ bo'ling, Shahrizaxon. Ota-onangizga salom. Ota-onangizga albatta. Bizning oldimizda salom. Mana shu ba'zida hayotga nisbatan qarashlarni o'zgartiradigan ham, bo'ldiradigan ham, o'ldiradigan ham aslida katta avlod. Yosh biz o'zimiz ham bir paytlar yosh bo'lganmiz. Amina Fatohmurod aka. Bularni ham tushunish kerak, lekin faqat to'g'ri yo'lni ko'rsatsak bo'ldi. Xo'sh, Murodjon. Ana endi sizga qaytamiz uka. Ko'rdingizmi qancha ikkalasi ham bir-birini aybini ham tushundi. Tanam oldi. Sizda nima ayb bor uka? Qani ko'rsatib oxirida bitta mardlik bilan tanim oling, iltimos sizdan. Nima o'zingizni minus tomoningiz bor? Yomon tomoningiz? Men minus tomonimmi? Ha. To'g'risi hayotda ko'p qiynaldim. Ana. Keyin asabiy bo'lib qolganman. Ana. Mana shu asabiylik. Asabiy bo'lib qolganman, to'g'risida. To'g'ri, birov gapiradi-ku, uyda gapirar, ichimga yutaman. Keyin bir kun bo'lganda hammasini bitta chiqaraman. Manda shunaqa. Oldindan shunaqa bo'lib qolgan. 35 ga kirgan bo'lsam, shu 10 yoshimda shu narsa paydo bo'lgan. 10 yoshingizda. 10 yoshimda. Sababi nima deb o'ylaysiz?
Ota-onangiz ko'p urushmaydilarmi? Endi orada shunaqa bo'ldi ham, janjallar bo'lgan. O'shalardan o'tgan. Ha, o'shalarda stress holati deysiz. Ko'rganda ko'rganini qiladi. Stress holat bo'ldi. O'rtada kelganlarga bo'lib yurib-yurib, shu holat bo'ldi. Ketgan xotinim bo'lsa, mutlaqo opam qiynaldi vaqti ketsa. Ha. Vaqti ketsa qiynalgan paytda ham otamiz bir joyga ketib oldi. 10 yil tashab ketgan bizni. 10 yil. O'shanda asab tuzilgan. Ona ham otam opam bo'lgan. Vaqt kelsa amakalarimiz bir-birdan nonga mol boqadigan bo'lsa, kelib, avval bir molni boqib ko'rasan, tagini ko'rasan, kim bir kota ovqat yeyman. Yergan. Shunaqa payti bo'lgan. Bekor emas. Men endi misolchun birovni bolasini olib keldim. Hech bo'lmasa shu ikkita kampirni bilan kampir bilan shu cholni duosini olib, uylarni shipirib tozalab qo'yib o'tirgin dedim. Men ko'p narsani talab qilmadim undan. Uyda boqib tozalik joyda farishta ham keladi, baraka ham bo'ladi. To'g'ri. Uyda musir joyda shayton aralaydi, baraka ham qochadi. Mana shu gaplarni hammasi. Mana shu narsani men undan aytdim, talab qildim men. Toza qit, o'zi chiqilyapti. Men shuni gapirdim men. Murodjon, endi biz sizni bosib qo'ymasak, uka, siz 100% haqsiz. Lekin ko'p injiqlik ham yaxshi narsa emas-da. To'g'ri tushuning. O'sha narsani qilmayaptimi? Siz qilib ketavering, yordam bering. Yo'q, men qo'limdan kelgancha yordam berdim. Yordam ham berardim men. Nimaga? Ana shu qilmaganini mendan ko'rib, men o'zim yordam beraman dedim. Sen dedim, faqat dedim shu uydagilarni dedim, ro'zg'orni yurdirib qo'y dedim. Mana Omin opa, 3 oygacha biz zo'r yashadik. Juda bizdan baxtli inson yo'q edi. Bir joyga borsa qayerga borasan dedi. Hamma bozorga boryapti. Hamma, qachon kelasan? Hamma shu paytda kelamiz. Bela bolar, boyaqa bo'l bozorga bor aylantirar. Vaqt kelsa, shu kelinni opam o'zim olib chiqib aylantirib kelgan. Aylantirib boshqa qilib keldi. Oxirida mana keldi, zaks qildimi? Zaks qilgandan keyin siradim. O'zgardi. Qilish kerak zaks. Faqat bolali bo'lgandan keyin qilish kerak. Murod, bu ko'rsatuv bir-birini yomonlash uchun ring emas. Maydon emas bu yer. Kelishib yashasanglar yashanglar. To'g'ri tushuning. Hattoki opa singil quda bo'lib turib ham ajrashadi. Ha. Masalan, bor. Aka ukalar quda bo'lib ham ajrashadi. Qo'ni qo'shni bir-biri bilan quda bo'lib ham ajrashadi. Bu hammasi kelib taqaladigan joyi o'sha insonlar bir-birini tushunmasligi va xarakterni bir-biriga jihatdan to'g'ri tushmasligi. To'xtamir aka, nima qilamiz endi? Nima maslahat berasiz endi? Men maslahatim, endi yana xotinasi yana shu ahvolda. Yana o'sha ahvolda. Undan ko'ra mayli, u bu yetim boshini silasin, bu yetim boshini silasin, shaytonga xayr berib yashashdan boshqa gap yo'q. Shariatda yo'l ko'p. Shariatda yo'l ko'p. Gapingiz to'g'ri. Kisa mana o'zi kelsin. Kelmaydigan bo'lsa, ana shu gap. Mana shu gap. Ha, bo'ldi. Agar o'zi kelaman desa, yo'q, telefondan. Xudo xohlasa yaxshilik bilan tugallanyapti. Kelsa kelsin-a. Marziya bilan o'zimiz mana telefon bor, yana bir bog'lanib ko'raylik bo'lmasa, gaplashib ko'raylik. Sizga javob beramiz Murodjon, lekin quruq jo'natmaymiz. To'xtamir aka, kitob bering. Shu bola salgina hayotni ham, yumorni ham bir o'rgansin. Sog' bo'ling. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa ko'rsatuvimizga xulosa yasaymiz. Omin opa, marhamat, bizdan keyingi dasturlar ham qolmadi. Endi Murodjon, nasihatni etdik zora, yarashib olsa. Buni bitta bolasi bor ekan, uni bitta bolasi bor ekan. Oila tarqalmasin. Oila tarqalmasin. Mana bu ikkita qiz birdan biri yaxshi, lekin ikkalasi ham yosh. Xudo xolasa, lekin yosh bo'lgani bilan 30 yoshlarni ko'rdik, oilaga tayyor emas. Bular 18-20 yoshda oilaga tayyor. Ota-onasiga ming rahmat. Bunaqasi endi ko'rdim. Endi ko'rdiz-a, yoshgina bo'la turib, har bitta bu burchakka tiqib qo'ygan savolimizga ham javob beryapti. Bodroq. Bodroq so'ramang. Professor Omira Karimova savol beryaptilar, burchakka tiqib qo'yaptilar. Sekin chiqib ketyapti. To'xtamir aka ham savol beryapti. Tagidan chiqib ketyapti. Men savol beryapman, ustidan chiqib ketyapti. Ana. Maladis. Demak, ota-onaning tarbiyasi yaxshi. Juda yaxshi. Xo'p, xayrlashamiz, marhamat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudoya xudovanda yaxshi kunlarda uchrashib yurish Allohim nasib qilsin. Yaşilide görüşürüz. Azizler, dastur so'ngida yana bir marotaba chuqur hurmat bilan hamkorlarimizni eslatib o'taman. BTR kompaniyasiga, Mudo konsept mebellar uyiga, Validam liboslar do'koniga va albatta ko'rinish uchun esa Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Ha, unutmang. Azizlar, ayolni yillar emas, muhabbatsiz
Allah qaratadi. Mehr muhabbat bilan yashang. Barchangizga tinchlik, sog'lik, omonlik tilab, ko'p kemas, ertangi diydor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr.